ota kasbim o'zi sandiqchilik bo'lganda. Otamni shu yoshligimdan yordamlashib yurganim, hatto o'zim necha yoshligimni ham bilmayman to'g'risi. Juda ham yoshligimdan shu ishni qilyapman. Endi mana shu agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu sandiqchilik sohasi asosan faqat mana shu aholini ehtiyojini qondirish uchun bo'lgan. Ya'ni kim hamma sandiqlar faqat o'sha kelinlarni sepini saqlash uchun, keyin hamma nusxalar har doim bir xil bo'lavergan. Men o'zimga bir oldimga shunaqa maqsad qo'ydimki, o'sha oddiy sandiqlarni bir san'at darajasiga ko'tarish, shundan bir yagona nusxalarni yaratish bo'lgan. Va shuni 1981 yil Toshkent davlat pedagogika institutini badiiy grafikasini bitirganimdan keyin, endi baribir ijodkor odam bo'lganimdan keyin o'sha sandiqchilikni oldiniga kichkina-kichkina hajmdagi sandiqlarni hujjatda saqlashga yo zeb ziynatda saqlaydigan anaqalarni qilganmanda hajmdagi. Keyinchalik shu narsani bir katta hajmda ham o'sha kichkina hajmdagi nusxalarni bir jamlab katta sandiqlarni ham nusxasini yaratganman. Men o'zi faoliyatim faqat sandiqchilik emas, o'zim shu rasm chizishga qiziqqanim uchun buni orasida ustozim bo'ladi, Bahodir Yo'ldoshev bilan birgalikda o'zi birga o'qiganmiz ham. Shu boladan miniatyura sohasini asrorlarini o'rganish maqsadida 1996 yildan beri birga ishlab kelaman. Vaqt davomida mana o'zim ham alohida alohida kartinalar yaratishga muvaffaq bo'lganman. O'g'lim var, ikkala o'g'lim ham o'zimga yordamlashib turadi. Bundan tashqari turmush o'rtog'im ham o'zi institutda birga o'qiyapmiz. San'at sohasidan xabari bor. Ko'p sohalarda shular o'zimga yordam beruvchilar asosan. Endi shogirdlardan boshqa mana bir necha shogirdlar yetishtirganmiz. U yoshidan qat'iy nazar bunda. Bu yoshi katta shogirdlarim ham bo'lgan, ular hozir Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiladiganlari bor. Ikkita shogirdim shunaqa Amerikada ular o'zini faoliyatini yurishtiryapti. Bundan tashqari shu har yozlarda bolalar o'qish ta'tiliga chiqqandan keyin har yozda kelib, 2 oy, 3 oy kelib o'rganib ketishadi. Prezidentimizga katta rahmat deymiz, chunki bizani mana shu mehnat faoliyatimizda katta-katta imtiyozlarni berganlar. Ya'ni kim biz o'sha daromad solig'idan ozodmiz. Hunarmandga nima kerak? Hunarmandni bezovta qilmasa, hunarmand o'zini ijodini, ishini davom ettiradigan inson. Shu yoshlarga birinchi navbatda aytadigan narsam bilim olish. Albatta bilim bo'lish kerak. Faqat hunar o'zi emas. Bu bilim bo'lsa, o'sha hunarni takomillashtirishga o'zini hissasini qo'shgan bo'ladi. Nafaqat u shu ustasini qilgan ishini davom ettirish. Ko'p chet davlatlarda, Fransiya, Germaniyada ko'p ko'rgazmalarda qatnashganman. Shunaqa ko'rgazmalar ko'proq bo'lsa, o'shalarga borib ishtirok etish. Thank you.